O esdan chiqib qoldi, u kelolmay qoldi. Xudo xolasa, bugun o'zim men eng asosiy rolda. Orqada turgan avtomashinalar bu Labolar va Damaslar. Yangi turdagi 5 xil va 4 xil, jami 9 xil yangi avtomashina O'zbekistonda ishlab chiqariladi. To'g'ri, o'sha ko'zi bo'lishi mumkin, lekin bu avtomashinalarning navrotlari, ma'lumotlarini, narxlarini men sizlarga hozir aytaman. Boshlat. Marhamat, xohlasangiz bitta-bitta alohida, xohlasangiz yoppasiga. Kelinglar, birinchisiga yoppasiga qilaylik. Chunki avtomashina alohida-alohida aytib chiqish uchun alohida ko'proq vaqt ketadi. Hozir esa biz qisqacha tezda Londa dangal bo'ladi. Bu avtomashina yangi ishlab chiqariladi zavod tomonidan. Men hozir Xorazmdagi o'zimizni O'z Avtomotors kompaniyasining Xorazmdagi Damas zavodidaman. Avtomashina non tosh uchun mo'ljallangan bo'ldi. Mana bunday qilib ochamiz. Non tosh uchun mo'ljallangan avtomashina. Bunda pishiq toshishingiz ham mumkin, non toshishingiz ham mumkin. Bunda hattoki agarda xolodilnik menga zarur deb aytadigan bo'lsangiz, kerak bo'lsa sizga xolodilnik ham o'rnatib berishar ekan. Yonidan ham, bu yoqdan ham ochiladi avtomashina. Benzinda o'sha motor, o'sha salon, o'sha ko'rinish, faqatgina avtomashinaning o'zi orqasida va unaqangi isotermiz deb qo'yamiz. Isotermizi bor. Narxi to'g'ri o'zgaradi, ozgina lekin bitta narsani aniq aytishimiz kerakki, mana shu o'rinda zavod xodimlari meni juda ham qattiq ishontirishdi. Avtomashinaning bozorda yoki ko'chada olib shu avtomashinani mana shu holatga keltirishingizga qadar ketadigan sarf xarajatingizdan biz ishlab chiqarib beramiz. Kamida 2 million, bo'lmasam 3 million, 4 million, 5 milliongacha arzon chiqadi. Chunki biz liniyaga qo'yamiz mana shu avtomashinalarni deb meni ishontirishdi va men albatta ishondim. Salonlarimiz o'sha, faqatgina orqasiga qo'shimcha mana unaqangi isotermiz. Bundan tashqari yangicha nakleyka. Yangicha nakleyka, marhamat kutib oling avtomashina uchun. Damaslarimiz uchun. Ana endi keyingisi, ushbu avtomashinamiz Labo. Bu avtomobilimiz Labo kategoriyasiga kiradi va dokumentalni tentlik bo'ladi avtomashina. Tentni zavoddan ishlab chiqarib, mana shunday holatda klientlarga yetkazib beramiz deb xudo xohlasa yaxshi niyat qilishyapti. Bunda ham yangicha nakleyka, o'sha akkumulyator, o'sha salon, o'sha avtomashina, xudo xohlasa o'sha ko'rinish, o'sha rul, lekin Damas avtomashinani odam tashiydigan Damaslarimizda yangiliklarimiz yana ham ko'proq. Bunisi ham xuddi ana shunday tartibda. Marhamat sizga, Labo avtomashinasi, Labo avtomobilimiz ham xuddi o'sha faqatgina yangicha nakleyka bilan avtomobilimizda sidinlarimizdagi materiallar, skor ichaklarimiz, rullarimiz, tablolarimiz, avtomobildagi hammasi bir xil. Faqatgina Labo avtomashinamizning orqa mana bu ko'rib turgan qismingizga bu yerga temir qoplama. Ya'ni mana bu temir qoplamamiz bu endi himoya qilish uchun. Tagida vannasi bor. Vannaning ustiga qo'shimcha temir, ya'ni ko'rib turganinglar mana bu yerda tagida vannasi bor. Zapas balon, benzin baki, o'sha uzaytirilgan uzun ko'rinishdagi yangi chiqayotganlarda himoyasi kuchliroq tent bortlik avtomashina Labo avtomobilimiz. Marhamat, keyingisi sizlarga mana bunisi maxsus bu. Bu maxsus. Qanday, men sizlarga hozir sekansda tushuntiraman. Ushbu maxsus qurilmamiz sut tashish uchun, go'sht tashish uchun nimaiki tashish xohlasangiz, bunga refrijerator o'rnatib berishadi. Mana shu narsada tashishingiz ham mumkin. Agar xohlasangiz, albatta zakaz bersangiz, bu avtomobilimizni juda ham ko'plab ishlab chiqarish turiga liniyaga qo'yishmoqda va xudo xohlasa yetkazib berishadi. Narxi o'zgaradi, lekin bozorda siz ko'chada va qo'lda ishlab chiqarganingizdan ko'ra sifati javob beradi, garantiyasi bo'ladi va undan arzon bo'ladi. Xudo xohlasa umid qilamiz sizlar va men ham, hammamiz birgalikda. Marhamat, 5-chi Labo avtomashinamiz. Ko'ringlar, orqada qanday o'zgarishlar. Mana bu, agar mana bu narsalarni yasalishini ko'rmoqchi bo'lsangiz, YouTube kanalimga men yuklab qo'ydim. Mana shu narsalar svarka qilinishi, yasalishi jarayonlarini. Ushbu Labo avtomobilimizning, orqasi yo'q, narxi tushadi. Men sizlarga shotir aytaman. Xudo xohlasa, yangi chanakleyka, salonlarimiz o'sha holati, o'sha bir xil motor, korobka, orqa tortishi, balonlari avtomashinani bir xil, faqatgina narxi tushadi. Xudo xohlasa buniki. Ana endi marhamat, Damas avtomashinalarimiz sekin asta tepaga ko'tarilganimiz sari zo'rlari boradi. Eng birinchisida navrot turibdi. Ishoninglar, shoshmasdan ko'ringlar oxirigacha. Yoqsa like bosib qo'yasizlar, yoqmasa dizlak albatta.
Avtomashinamiz Damas. Qani ko'ringlarchi, kim tushunyapti, kim bilyapti? Avtomashina dubl kabina. Kimga kerak edi? Dubl kabina, orqasi maxsus, orqasi maxsus. Bu degani, avtomashinamiz zavodskoy chexoli, o'zini hozirgi ishlab chiqarilayotgan chexoli, skorichagi, tablosi, ruli, buyoqlari, oldilari bir xil avtomobilimizda. Lekin agarda ko'rsangiz, 3-chi qatorimizda temir bilan qoplangan, yopilgan avtomobilimizni agarda mana bu 3-chi qator ichkarisiga qaraydigan bo'lsangiz, bu yerga misol uchun quyon, nima deydi, mushuk, it, kinologiyada ishlaydiganlar, jonzotlar bilan ishlaydiganlar bo'lsa, marhamat, maxsus. Buni o'rniga agarda qo'y tashlayman deydigan bo'lsangiz, boshqacha mana bu narsalarni boshqacha ko'rinishda ham yasab berishar ekan. Men sizlarga ishontira aytaman, yasab berishar ekan, zakaz olamiz ekan, xudo xohlasa. Eng asosiysi, orqa oynagimizda himoya bor, 3 qora, 1, 2, 3, undan tashqari tepada bagaj bor, zavodskoy bagaj. Avtomashinamizga tepasida bagaj bilan Damas avtomobilimizni oppa sotib olishingiz mumkin. Qornida hech qanday naklikalar yo'q, kalpaklarimiz yo'q. Sekin bu yoqqa qaytamiz va o'zimizni Damasga yaqinlashamiz yana ham. Buferlarimiz bir xirida, oldingi holatda edi avtomashina. Yozuvlarimiz yo'q, pozitsiyalari ko'payyapti. Ya'ni ishlab chiqarish liniyalari, turlari ko'payyapti. Marhamat, bunisi ham dubl kabina. Esinglardami? Bozorlarda ko'rasizlar, 3-chi qatorda olib qo'ygan bo'ladi, lekin mana endi 3-chi qatorda olish shart emas. Ya'ni 3-chi qator sidinasini o'zi yo'q. Demak, o'z-o'zidan kelib chiqadiki, bu yerda temir bo'lsa, oynakni o'rniga 3-chi qatori bo'lmasa, sidinasi nima bo'ladi avtomashina? Narxi tushadi. Xudo xohlasa, men ham, siz ham, hammamiz umid qilamiz. Hech qanday teshigi yo'q, chunki buning uchun alohida mana bu materialimiz ishlab chiqilgan, maxsus. Hech qanday bir ortiqcha narsalari yo'q. Demak, avtomashinamiz narxi tushadi, agarda 3-chi qator sidinasi bo'lmasdan avtomashinamiz dehqonchilikka orqaga yuklab dubl kabinada minishdi. Bu o'zingiz chorva, boshqa bir ishlarda yuklarni yuklab tashishda imkoniyati yaralgan avtomashina. Marhamat, Damas. Damas. Hozirgi chiqayotgan avtomashina, orqalarimiz bir xil, avtomobillar hozirgi eng oxirgi chiqayotgan o'sha plyonka, avtomashinada. Demak, avtomashinamiz qanday farqi bor? Hech qanday farqi yo'q. O'sha audio tizimi, o'sha skorichak, o'sha rul, o'sha narsa. Hozirgi bozordagi narx qancha bo'lsa, xuddi o'sha Damas Deluxe. Faqatgina yangi rang, rangi. Bunaqangi rangni Damas hali ishlab chiqarilmagan. Bu liniyaga qo'yiladi mana shu rangimiz avtomashinamizga. Ana endi Damas avtomashinamizni mana kutib oling. Eksklyuziv, narxi ozgina o'zgaradi. O'zgargan narx hali aniq emas ekan, hisob-kitob ketyapti ekan hozir. Yangicha plyonka stil, Damas Deluxe, yangicha kalpak fasonimiz, yangicha bakovoy, o'sha bakovoy faqatgina bo'yalgan, avtomashinaning rangiga moslab bo'yalgan. Bunda ko'rib turganingizdek qora rang, yangicha rang. Bunda ko'rib turganingizdek oq rangda. Xudo xolasi o'ylaymanki, qora, sariq, boshqa ranglarda ham ishlab chiqarilsa, mana shu pozitsiyadagi avtomashina bakovoylari shunaqangi avtomashinaning kuzov rangida bo'yalgan chiqsa, juda ham xursand bo'lardik. Bu yerda chiroyli kumush rangda stilimiz qolgan, buferlarimiz oppoq bo'yalgan. Ya'ni zavodskoy. Marhamat, endi avtomashina saloniga tashrif buyurish vaqti keldi deb o'ylayman. Marhamat, ko'ringlar. Sizlarga yoqadimi mana shunaqangi chexollarda, mana shunaqangi sidinlarda ishlab chiqarsak avtomobilni? Bu birinchisi. Kalpagini aytdim, salon tashqaridagi ko'rinishini aytdim, bo'yalganlar jihozlarini aytdim. Mana unaqangi yozuvli bo'lsa-chi, yangicha bar bo'lsa-chi, zavodskoy bar. Tushunyapsizlarmi? Lasetti bar. Ikkitalik bo'lganda ham, hattoki kichkinasi ham bo'lmaydi, yana bitta bor ichkarida. Unisi mana ichkarida kichkinasi ham bor. Mana unaqangi ko'shinli rul bo'lsa nima deysizlar? Like bosorasizlar endi. 4 km yurgan, zavod ichida turgan avtomashinani chiroyli qilib obzorlarni ko'rsatyapman. Yangicha chexol, yangicha rul, mana bu yerga ham chiroyli bir qo'limiz tegib turadigan joyga yangicha material ketyapti. Xudo xohlasa o'zgarish bo'lyapti. Yangicha stilda chiroyli naklayka, yangicha kalpak, bakovoylarimiz, oldi va orqa buferlarimiz avtomashinani mana shunaqangi idealni chiroyli sostenyada pozitsiyasi bo'yicha blue line pozitsiyada Damas avtomashina ishlab chiqarish yo'lga xudo xohlasa qo'yiladi. O'rtoqlar, endi o'zingizlar aytinglar, men sizlarga UzAbzor davom ettiradi loyihasi bilan Damas avtomashinalarini ko'rsata oldimmi?
agarda ko'rsatib olgan bo'lsam, kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying, sizdan iltimos. Va kommentariyga fikringizni yozib qoldiring. Avtomobillar to'g'ri narxi o'zgarishi mumkin. Bir qisman mana bu avtomashinamiz yangicha rang, lekin o'sha narxda, lekin boshqa bir jihozlariga qarab turib avtomashina narxi tushishi ham albatta kutilmoqda. Mana shunday avtomashinalarda mana shunday o'zgarishlarni qanaqasini kiritgan bo'lardingiz siz? Sizga bu meni savolim. Kommentariyada fikringizni o'qib qolaman. Ismim Muhammadjon. Davom ettiring.